Bugungi пипися mizni ko'ryapsizlarmi? Qanaqa ko'rinadi 3D'da. Вот mana попа lari, oyog'ini bukib olgan и mana bu tomonlari anchadan beri qo'yishga vaqt bo'lmayapti, oyijonlar. Вот yuzlarini ko'rsataman sizlarga. Bu rasmlari, qilgan rasmlarimiz. Yoqdimi ko'rinishlari? Judayam chiroyli. Hozir sizlarga videolarini qo'yib beraman. Jonimni qo'llarini. Rosayam chiroyli chiqdi. Adasiyam, oyisiyam xursand bo'ldilar. Man bo'lsa uncha qo'yolmayapman. Vaqt bo'lmayapti videolarni qo'yishga. Yuzlari po'mpigina. 30 haftalikmiz. Kulishlari. Ko'rdinglarmi? Jonim mani. Judayam yaxshi. Holatiyam yaxshi, bolamizni sog'lig'iyam.